bemorimizda sidik yo'llari tug'ma anomaliyasi ya'ni tug'ilganda xuddi shu holatda tug'ilgan ya'ni sidik nayida sidik qopiga o'ng tomonda sidik nayida sidik qopiga ochilish qismida ureteraseli degan anomal holatimiz bo'lgan ureterseii ichida kelajakda tosh rivojlangan sidik dimiqish hisobiga ikkilamchi toshlar paydo bo'lgan mana hozir uretereini oldik urete ochildi mana sidik nayi sidik nayimiz keng bo'lib ochildi mana sidik nayimiz bemalol ko'rsa bo'ladi ana sidik nayimiz mana ochildi sidik nayimiz hattoki sistoskop apparatimiz bemalol sig'yapti и uh, toshlarni mana maydaladik hamda sidik qopiga полный tushirdik operatsiyamiz shu bilan tugadi